Pediatr shifokor zimmasiga 0 yoshdan 18 yoshgacha bolalarni ko'rish mo'ljallangan. Onalarda bolasi uchun bahorda eng ko'p murojaat qaysi muammolar sababli? Onalardagi muammolardan eng asosiylari bahor faslida bolalarimizda immunitet pasayishi. O'sha bilan qon kamayish bo'lishi mumkin, gemoglobin tushib ketishi mumkin, immunitet pasayishi mumkin. Hozir vitamin D ko'p miqdordagi bolalarda yetishmovchilik juda ham ko'p tarqalgan. Mana shu muammolar onalarning birinchi muammolaridan biri bo'ladi. Bolada immunitet baland yoki pastligini uy sharoitida qanday qilib bilsa bo'ladi? Bolada immunitetni miqdorini aniqlash juda ham oson. Uydagi sharoitda onalarning shikoyatiga qaraganda faslga qarab immunitet o'zgarib turadi. Ayniqsa bahorda ovqat yemay qo'yishi, sababsiz injiqlanishi, uyqusidagi bezovtalik, ishtahani yo'qolganligi bu immunitet pasayganidan darak beradi. Bola immuniteti bir xilda bo'ladimi? Baland yoki past yoki o'zgaruvchanmi? Bolalar immuniteti faslga qarab o'zgaruvchan bo'ladi. Bolalarda qaysi belgilar kuzatilsa, zudlik bilan pediatrga murojaat qilish kerak? Bolalarda har qanaqangi oddiygina shamollash yoki tomoq og'riqni ham asorati bilan bo'lsa, uy sharoitida poliklinikaga chiqiladi, o'zlarini mahalliy shifokorlariga. Asorat bo'ladigan bo'lsa, u yerda shifoxonada yotib davolanishga majbur.